Assalomu alaykum, aziz dehqon akalar, issiqxona ishqibozlari. Bugun sizlarga 10 sotixlik parnikni tugatganmiz, 2 kun bo'ldi. Shuni qisqacha tushuntirib o'taman. Bugun sanaga 5 sentyabr 2024-yil. Xo'sh, parniklarni orasi 7,5 metrdan 30 metrga 4 dona tushgan 7,5 metrdan. Ichlarini sizlarga tanishtirsam, ichkarida oyoqlarini oralari 2 metrga qo'yilgan, 4ga 4 toza profil, oyoqlari 4ga 4 toza profil. Лоток ka keladigan bo'lsak, bu лоток 35 santimetrli katta лоток, unaqa kichkina hisoblanmaydi 35 santimetrli. Arkalar kelsa, arkalar yettilikda qilingan. Aylanalari yaxshi, unaqa qor turib qoladigan holatda emas. Parnikni balandligi 430 santimetr. To'rtta liniya yurgizilgan, bu yerga ikkita, orasi 80 santimetrdan климат-контроль uchun yurgizilgan ikki dona, bitta tepaga, bitta bu yonboshga. Чтобы qor yoqqanda o'zini holatini yo'qotmasligi uchun. Qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol telefon qilishinglar mumkin. Nomerga yozib qo'yaman. Kimgadir shunaqa ishlar kerak bo'lsa, telefon qilishinglar mumkin. Беспосредний o'zimizni ishlar O'zbekiston bo'ylab yo'lga qo'yilgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi qiziq hammaga. Narxi 8 milliondan bo'lyapti O'zbekiston bo'ylab. Tagiga bir paqirdan betonni ham quyib berish xizmati bor ichida. Bir paqirdan beton quyib berganmiz. Bir paqir, 1,5 paqir, shunaqa плюс-минус da xullas. Shunaqa ko'rishinglar mumkin. Savollar bo'lsa, bemalol telefon qilishinglar mumkin. Hozir sizlarga plyonkasini tanishtirib o'tsam. Plyonkasi 08 Xitoyda, plyonkasi mana quyosh emblemasi bor. Xitoydan keladi. Bunaqa совместный O'zbekiston bilan ishlab chiqarilmagan hech qanaqa. Shunaqa qanaqadir nimanidir tushuntirmagan bo'lsam, bemalol telefon qilib, qiziqqan ishlar bo'lsa, telefon qilishinglar mumkin. Mana tekisligi, ish качество si yaxshi. Kimgadir qimmat bo'lsa, qimmat ish sifatli bo'ladi, arzon ish sifatsiz bo'ladi. Iltimos, arzonga gaplashib, sifatni bizdan ham, boshqalardan ham talab qilmanglar, akalar. Misol, kim bilan necha pulga kelishsam, men pulini talab qilaman, uyda egasi sifatni talab qilib olsa, men shu sifatiga javob beraman, uyda egasi только pulga javob qilsa bo'ldi. Kimgadir bu gapim yoqsa, yoqmasa, uzr avvalo, akalar. Ko'rishinglar mumkin, mana oyoqlarini bunaqasiga ham ko'rsatishim mumkin. Tekizligini. Shunaqa, akalar, nomerni qoldiraman, O'zbekiston bo'ylab bu ishimiz yo'lga qo'yilgan, akalar. Bu yerda ochadigan qilib berganimiz uchun форточка qilinmadi, akalar. Mana oldi ko'rinishidan olyapman, mana ko'rishinglar mumkin. Mana bu ochib yopiladiganini bundan qilib berganman. Buni uydagilar, ayollar ham, yosh bolalar ham bemalol ochib qo'yishi mumkin. Plyonkasi, mana plyonkasi 08, ancha yaxshi. Shunaqa, akalar. Narxi 8 million. O'zbekiston bo'ylab bu ishimiz yo'lga qo'yilgan. Bu ishimiz Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanida. Mana ko'rishinglar mumkin, akalar. Shu ishimiz ma'qul kelgan bo'lsa, sizlarga malol kelmasa, bitta like bilan obuna tugmachasini bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Avvalo rahmat.